Alo, kim? Dodam? Xudo rahmat qilsin. Bo'ldi, hozir yetib boraman. Ada, nima bo'pti? Dodamiz o'tib qoptilar. Birga borib kelamiz, o'g'lim. Allohu akbar, Allohu akbar. Dodamlar arasi yaxshi ko'rarmidingiz, Qodiram aka? Ha, boshqa dodam yo'q-ku. Oxirgi marta qachon telefon qiluvdingiz? 7 oy bo'luvdi. Kamolam aka, siz qachon dodamlarni ko'rishga keluvdingiz? Bir yilcha bo'ldi shekilli. Dodamlar rosa yaxshi ko'rar ekansizlar. Sirojiddin, bolam behaka. Hozir hamma qarindoshlar yig'ilgan ma'rakaga. Qarindoshlar faqat birov o'lganda yig'iladimi? Qarindoshlar yig'ilganini endi dodamga nima foydasi bor? Dodam tirikligida hamma qarindoshlarim shu ota hovlida yig'ilsin degandilar. Endi bolam, hamma tirikchilik deb o'zi bilan o'zi ovora. Hammani o'zini muammosi bor. Lekin bugun hamma ishini tashlab keldi-yu. Ada, qarindoshlar katta hovlida yig'ilish uchun kimdir o'lishi shartmi?